Plastikdan yozyapti, mening internetim yo'q, qara. Alo, bratan, sen internet yaxshi bilasanmi? Ha, bilaman, nastroyka kir. Nima kir nastroyka? Aytganim qilsang-chi, shunchaki nastroyka kir. Yaxshi. Bo'ldi, bratan, men kirdim. Endi nima qilay? Rabochiy stoldagi narsalarni ko'ryapsanmi? Ha, ko'ryapman. U yerda yashil papka bor. Ha, bor. Bos uni. Bosdim. Sen hozir qo'ling bilan bosdingmi? Ha, burnim bilan bosmayman u, kanishni qo'lim bilan. Shunchaki sichqonchani ol. Men senga o'zqatdan sichqonchani topaman. O'sha yerda bo'lish kerak, qidir. Bo'ldi, topdim. Sichqoncha bilan yashil papkaga bos. Bosyapman. Yo'q, u internet, bratan. Mana sichqoncha bilan bosyapman, lekin internet yo'q. Rabochiy stol yonidagi oynani ko'rasanmi? Ha, ko'ryapman. Shunchaki o'sha yerga kir. Hazillashyapsanmi? Uchinchi etajga qilsam bo'laman. Internetni yaxshilab xohlasang, o'sha yerdagi oynaga kir. Eshit, men bunchalik qattiq xohlamayman.